Voy, asal o'zimni. Yaxshigina yotibsizmi? Zerikmaygina yotibsizmi? O'rgilib ketay o'zim. Mana bu yerlar chang. Ha, artola, qarang. Ha, ey, tumbuchkalarni bir tozalab tozalab qo'yish kerak-da. Qarang, to'lib ketibdi. Hay, o'rgilay, o'rgilay. Voy, bu banan nima? Bu chirib ketibdi-ku, bu to'rtta banan nima? Kerak emas, ha, sizga oshqozon o'zi dori kolga to'lib ketgan, kerak emas bular, ha. Voy, asal turibdi bu yoqda. Voy, asal mumkin emas sizga. Ha, o'rgilay o'zim, asal allergiya toshiraveradi-ku. Hozir dori kollarni ichish mumkin emas. Allergiya toshiraveradi. Shuning uchun bularni olib qo'yamiz, ha, bananlar. Ha, ozgina qorayib qolibdi. Bular shirinliklar nima? Bu shirinlik ham mumkin emas. Voy, вообще mumkin emas. Ha, shirinliklarni hozir ayni лечение payti. Voy, xo'jayingizga ayting, ha? Olib kelmasin bunaqa narsalar, shirinliklarni. O'rgilay. Mayli, yaxshi olib turing, a? Agar biror nima kerak bo'lsa, mani chaqirib yuborasiz, xo'pmi? Ha, tozagina, аккуратно bo'lib o'tiringlar. Bo'pti. Ha, o'rgilay o'zim. Sizlarni olib qo'yaymi? Mayli, kasha pishirilgan. Hozir keltirib beraman. Bo'ptimi?